assalomu alaykum aziz do'stlar xonimlar va janoblar bizani kuzatib turgan aziz musofirda yurgan yurtdoshlarimiz yurtimizda o'zbekistonimizda qadr qadidan baland bo'lib yurgan aziz qadrdonlarimiz aziz muxlislarimiz navro'za ayyom yangi yil yasharish yangilanish bayrami bilan har biringlarni tabriklayman muborabod etar ekanman navro'zi ayyom yangi yilda yangi tilaklar hammasi amalga oshsin qalbingizdagi barcha ezgu niyatlarni yaratgan ollohim hammasini amalga oshirsinu chehrangizda tabassum lablaringizda kulgu xonadoningizda qut barokat tanangizga esa sog'lik qolaversa baxt tinchlik xotirjamlik har bir xonadonda hukmronlik qilsin azizlar biz sizni duoyingiz bilanmiz har birimizga naruza ayyom xayrli qutlug' barokatli kelsin azizlar yana bir bor chin dildan qolaversa nafaqat o'zim oila a'zolarim ijodiy guruhimiz bu mening onam ijodkorlari furqat video shahruzjon dijeymiz demak chiroyli betakror xonandamiz fazliddinjon fazliddinjon yana suxandon so'z ustasi bular bilan birgalikda albatta masariddinjon avaz bular bizani shafyorimiz sidqiddildan ko'maklashib kelyaptilar ular bilan birgalikda ikkala umidjon biz bilan hamkorlikda ishlayaptilar albatta xurshidaxon xullas bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlar nomidan har biringlarni muborakbod etaman bahor tarovati bahor nafisligi qalbingizda job bo'lgan ekan yozni aniqligini tilaymiz o'lkamizda ko'klam hamma joy ku'm ko'k daraxtlar esa gullagan dasturxonlarimizda doshqozonlarimizda halimlar sumalaklar qaynab ko'k somsalar bilan bezalgan dasturxonimiz har doim bugungiday to'kin sochin bo'lsin azizlar har biringlarga yangi yil navro'zi ayyom muborak bo'lsin